Endi akalar, hazil hazil bilan shu kanalimizdagi prosmotrlar vasi bo'lmoq ketyapti, eplamay ketyapti akalar bir so'z bilan xullas bizni. Xo'p, men endi sizlarga nima demoqchi bo'lyapman? Tezroq kanalimdagi obuna bo'lib ko'rmay turgan bratishkalarda bratlar xullas hammani miqdori 88% dan oshib ketdi akalar. Bu degani vasi balchiqda eng tubidagi loy degani akalar. Qanday shunlarning? Xo'p akalar. Yana men nima demoqchiman bu gap bilan? Bu gap bilan shu obuna bo'lsalaring akalar tezroq 1K ga borib 1000 ta bo'lsak o'zi ozgina qoldi. Lekin vashi zo'r bo'lardi, menga vashi motivatsiya bo'lardi. Xullas qalam shuna demoqchiman akalar. Videoni ko'rib tekinni tekinga like bosmay yurishlaring odamni xafa qilyapti akalar. Xo'p, yana men nima demoqchiman? Kanalga bizda tilna bo'la bo'linglar va bizni kuzatishda davom etinglar akalar. Men ham har birta chiqarib turganim 100 dollarga to'g'ri kelyapti akalar. Salom do'stlar, Matrisos kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun sizlar bilan Granny 1 degan o'yinni mazza qildan olamiz do'stlar. Bu safar Xo'p, bu safar niyat qilib qo'yganman, addishni niyat qilganman, xullas qilaman men. Bu safar yo mana shu eshikdan qochamiz. Yo bo'lmasa mashinadan qochamiz. Qanday shunlarni? Akalar, bizda hamkor mavjud, hamkor kanal mavjud demoqchi edim. Xullas qilaman, kanallarda sharaq etib chiqdi. Nizo Gamer kanaliga o'tib, addish shovini qo'yinglar, bizda brat bo'ladi akalar. Ya'ni bratchka endi brat zaman bo'ladi. Xullas qilaman, biz o'yinni boshladik. Xo'p, mana o'yin omadli boshlandi. Avtomat kalashning AK-74 da haliga birinchi eng kerakli knopkasi yuragi oshqozoni bu yuragi topildi akalar. Bu haliga ilmoqda akalar. Bu bo'lmasa avtomat birtin chunki mash yetib bosib otiladi. Xo'p akalar, gapni ko'p cho'zmayman. Xullas qilaman, qochishga harakat qilyapman. Bizga mash avtomat yig'ilsa vashi nur ustiga nur, ziyo ustiga ziyo, boshqalarning ustiga shunaqa ketgan bo'lardi akalar. Xullas qilaman, biz avtomat yig'ishni boshladik. Sekin chiq, sekin ana buni qulog'i 180 ga kirgan bo'lsa ham yaxshi eshitadi akalar. Menni yaxshi eshitadi-ya. Yurishi ham vashi tez, qayta nimadir bo'lsa menni olib birinchi yetib oladi-da. Ishonaylar akalar, men yolg'on gapirmayman. Xo'p, mana 3 ta qisman, yana 1 ta qisman majeta bo'lardi deb umid qilaman. Bu yerda kitob bor ekan, kitob foydasini men sizlarga aytib beraman do'stlar. Meni videomni ko'rgan odam javob beraman, ayni shu qismdan qochib keta oladi. Agar videoni oxirigacha ko'rib, bitta like bossa. Qalay akalar, zo'r gap bo'ldi. Voy, ana bu yo'l. Yaxshi ham bu jonning ko'zi ja zo'rmasa. Bo'lmasa meni ko'rib olgan bo'lardi. Chiqing bu jon. Voy, o'ynanib tutaysiz chiqishlar. O, ana akalar ko'rinmiz vashi shikalan boshlandi deb aytsam bo'laveradi. O, kitobni tushirib olding. Ha, loy bo'l, yo'qol tezlab bo'l. Bu ana va miltada tezroq yig'sak, o'shancha yaxshi bo'ladi degan. O, yig'ing. Ay, yana bitta qismi bor. Uni men taxminan qaytarligini sizlarga aytib berishim mumkin. O'yini qiziq qolmaydi, to'g'rimi? Men bu o'yinda bu yog'idan kirib, bu yog'idan chiqib, yana qaytib, o'nag'dan sapchib chiqib ketadigan bratlardan bittasi men bo'lamaganlar. Qanday shunlar? Menimcha yaxshi shunlar. Bu usiya, buni ham qatta tushuna ko'rsatib berish mumkin, o'yin cho'zilib ketadi. Qanday shunlar? Xo'p. Tezlar nomard mashinadan tezlab yuboring. Bir yugurib chiqaning. Semirib ketyapsiz o'zi. Xo'p. Akalar, o'yin o'zi asli hazil huzur bilan boshlandi. Agar o'yinni boshdagi gaplar yoqmagan bo'lsa, sizlar kommentariyga negativ narsalar yozib tashmanglar, yozmanglar akalar, iltimos. Bu meni buvimdan qolgan uy. Qanday shunlaring? Tushunmadilaringmi? O'zi tushunmaysizlar, hech balan tushunmaysizlar. Xo'p, biz qarqaga don berishdan oldinda ana va kerakli narsalarni yig'ib olish kerak. Bu anaqaligida o'o, akalar va poyga. Arbaletkay bu jon, endi sizga buvingizni ko'rsataman, qalay gap. Xo'p, zo'rga bo'lib rasm. Akalar, mana shu rasmda nima foydasi bor degan bratlar uchun, ana shu rasmda beshalasini bitta yig'salaring 6 kun qilib beradi. Qalay, bunaqa sharoit unchamchasida yo'q. Ya'ni kunlaring uzayapti, mana shu bu uydan chiqib qolish mumkin-da. Voy, ha bu uydan, ha, o'ynaverin chiqqan. Abdurahmon bo'ldi-ya, baqa. Yo, men o'q otdim, nimaga bo'lmaydi hozir bu? Uf, shunaqangina asablar tolalarni uzilib ketyapti bor-ku. Kecha 18 soat uzilib ketdi-ya. Voy, la'nat. Nechtasiga va'da berdim hozir men bugun qochaman deb. Menimcha va'da bergan yo'qman-a, o'ynab harakat qilib ko'raman dedim do'stlar. Bu yerda nima bor?
Ha, bunu hem kirali narsası bor valla. Maşeke taşıyamız işlatıp özlegele. Uuuu su tak maşeke koyuyordun gidip başla ahırdaki ismi çıkmasa. Mano normal tasır kımattı lakin. İnden tasır kımasın çe. Kuk yapma. Uf. Yende bir gap bor u. Ko'p kulgan odam ko'p yig'laydi, ko'p maqtangan odam ko'p sharmanda bo'ladi degandek, ko'p o'zimni pastga urardim-da o'shaning uchun. Bu jon qayerga ketdi? Va bu. Qayerlarda yuribsiz? Bir ko'rib keting bizni. O, rasmning nechinchi qismida endi bu? Xo'p, yaxshi. Bu jon libboy. Ana! Yo! Tu, ko'sting mas omadimga. Hazır bu yani yine bize avtomat kalaş ne AK 80 tur avtomatı bor degen akıla. Yine bor degen bu ise yine zor degen akıla. Haz kursa da mesela ki. Bu can kak lazımasi kesin, eşitsin. Olin ki. Hazır kemper bilen biz counter strike oynayalımız az yine. O terör men ana space bulama. Yaşır oldu akıla kaneş ne men. Bu can kesin. Valla sizlarga bilini yaptım ve xullas kalan menga bilinyapti o'yinni qaytishga o'xshagan narsalar mavjud bo'lyapti. Qaytishmas qanaqadir surganda boshqacharoq qatibroq bo'lyapti. E'tibor bermagan bo'lsalaring e'tibor bermanglar, oxirgacha e'tibor bergan bo'lsalaring meni so'kib o'tirmanglar. Xullas kalan shunaqa do'stlar. Endi hazil huzul bilan olamizdagilar. Ana bu jon qayoqqa qochib ketganini men topolmayapman lekin. Yo bu jon qochib ketdi mendan qo'rqib yoki bo'lmasam o'yin yana ishkal bo'ldi. Ya bir hisobda normal ishkal bo'lgani yaxshi, ko'rinmagani yaxshi. Aslini olganda-yu. Endi ko'rinmasin desak ham xafa bo'lib qoladimi yo bo'lmasam o'zimiz zerib ketamizmi deb o'ylayapman-da. A bu jon voy a sizda battar bo'lmas edi. O'ligiz qolib ketsa ham yaxshi edi sizni bilaman-da. O, Chingiz namuncha qurt bosib ketdi. Xo'p, endi bu avtomatimizni biz o'qlaymiz-da, kerakli yerga qo'yib turib, boshqa narsalarni qidirishga o'tamiz. Kakraz, mana shu yerga shuni tashlab yuboring chiqaning. Albatta, o'z tashiga tashib kelsam bo'lar ekan. Xo'p, bizga kerakli narsalar, kerakli narsalarni qidirishni boshlaymiz. Voy, bu yerda yo'q. Ikkinchi qavatni ikinci qavatga chiqib turib, mana shu yerda boshlaymiz. Nuqul o'yinlarda men mana shu yerga qarayman akalar, nimaga qaraverasan deganlar bo'lishi mumkin. Endi akalar, bu yerda kerakli narsalar chiqib qoladi-da. Mana rasmni ham bo'sh-bo'sh paytlarimiz kerakli-kerak yerga tashlab tursak, ya kunimiz tugab 5-chi kun o'lib turgan paytimizda shuna qo'yib turib, bir kunda cho'zib o'ramiz akalar. Qanday shundan? Ana yana bitta rasm, buni ham tashla, sentrga tashla. Bu rasmni ham olamiz. Bağda nima bor? Mashina tashlab olmasak, qachondir elatsak, mashinam chaqiradi bu. Aytib qo'y. Vallohi keyin yana bitta sirli joychasini o'rga tamakalar qaranglar. Mashinaga kelib turib, mundoq qilsalaring, mashina tanaqa va sharaqa deb bossalaring, mana yerda buni buz chiqadi voy. Endi mashinaga ana shu kitobni qo'yasizlar akalar. Qanday shundaylaring? Buni akalar unchamchasi o'rgatmaydi, mendan boshqasi. O'zim maqtab qo'yish kerak. Kitobni lekin qayerga tashlaganimni aniq bilmayman hozir. So'rab kelib aytib beraman. Endi mana nima deyishlar mumkin? Bu wrench deb yozilarmidi? Ha. Xullas bu ana shu mashinada motorini, qopqog'ini bekitish uchun kerakli narsa bu. Tushunmaganlar uchun. Aha, mana kitob. Biz mashinani qochishdan niyat qilmaganmiz, shuning uchun ana qilmaganmiz. Biz eshikdan bo'lsam teshikdan qochib ketamiz deb niyat qilib kirganman akalar. Astoydil niyat qilganman, o'tirib olib. Bitta rasm yo'qmi? Yo'q. Qarayla. Uy! Juda haliga g'alat narsa emasmi? Bu akalar. Buni, busini, busi. Mana shunaqa boqadi endi ular. Bir qarsang g'alatib ketasan. Mana etlar endi haliga yillarda pianina bunisi, bunisi yana nimadir, bunisi yana nimadir, bunisi haliga qapasdir. Shundlaringa bu aytishlar mumkin, beparosat bu boshqa boshqa din boshqa narsa deyishlar mumkin akalar, men bilmadim ko'p. Yo'q, bu jon bemalol qarab o'tirib ko'ring, men sizga xalaqit berganim yo'q edimu.
Mayli endi nima ham qilardik? Avtomat toptirib bu joyni bir siylaymiz ekan da ziyofat qilib-a. Kengcha bu joy o'ynanibdi taysizdan yurishlaringizdan sizdi. Bundan chiqasizmi? Salomda tulaydi. Voy voy voy. Yotoring mana shu yerda bemalol soat 8 gacha uxlasangiz o'zim sho'rvani pishirib sizni uyg'otaman. Bemalol. Xohlasangiz mana divanga chiqib oyoq osmondan qilib uxlayvering. Hech kim sizga g'iriq etmaydi. Vay, mana shu yerda bu kerak narsa edi. Mana shu yerda akalar, mana shu yerda bilmasalar ham ne bossalaring, mana shu yerda silindrinani o'yinchog'i chiqadi. Akalar, to'g'ri eshitlang, silindrina bor bu o'yinda. Chunki o'shani kompaniyasi bu. O'sha o'yinda ham silindrina bormi deganlar uchun bor ekanlar. Bu kalit, mashinaning kaliti bu. Mening hisob kitoblarimga qaraganda, bu safar mashinadan qochamizmikin? Moshinaga harakat qilaylik bo'lsam, jentraga harakat qilamiz, 9 oydan keyin chiqib ketamiz. Qalay, gapni o'ldirdim. Gapiraverib charchab ketdim lekin. Endi gapirmasam qizimaydi, to'y ashillasiz bo'lmaydi, o'yin gapsiz bo'lmaydi degan maqolga binoan gapirmasam qizimaydi. Arqasini ochamiz. Kalit bo'lmasa arqasi ochilmaydi, arqasi ochilganiga bo'lmasa zo'rlasa chiqar ekanlar. Xo'p, buni kalitni mashinaga qo'yamiz, bo'laveradi. Endi bu hammer degani bu taxtalarni buzish qobiliyati bor degan ekanlar. Qanday shunday? Vo'y, biz kerak narsa qilamiz hozir. Ana shu bu joy chiqmay tursa, o'sha yerda uxlab qancha ko'p uxlasa bizga o'shancha foyda. Avtomat qayerda edi? Ha, uxlangan-a, uxlaganman. Avtomatik anonim otamiz tarsillatib. Bu o'yin ekanlar, adashmasam 2020-yilda vashshi ko'p o'ynardik. Bitta akaxon bilan Pirimiri sirib ketganmiz 1-2-3 Bizda qanga o'ynatirgan o'zbek let's playchilar yo'q deb bemalol aytaman. Mana shu yerda maqtanib qo'yaman. Ano bratchkani mana shu yerga tashlasak, silindrina bratchka ko'rinmaydi. Lekin bitta zo'r tomoni aka, silindrina bundan chiqib kela olmaydi. Va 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 deb. Endi bu go'shtani o'rgamchiga berish kerak, o'rgamchik bundan ham tepaga qavatda. Buni bunday qovaraylikda chiqaradi. Mashitdan pasayib turib, o'tirib turib, mana tushsak, bu biz bilinglarki, anondan chiqamiz. Eng sevimli joyimiz bor bizda. Ashitda. Mening hisob kitoblarimga qaraganda bu joy yana tirildi deb o'ylayman. Yana bilmadim. Mana kerak bo'ladi lekin. Biz hozir ketyapmiz hali yerga. O'rgamchilik kaliti. Mana shu to'r bo'lsa o'rgamchikka kerak bo'ladigan kalitni joyi. Hop, mana shu yerni ochganda sen Ha, bittan play house da anlaqangiz bor ekan. Buni ol, buni ol, buni ol. Bol, endi bolg'ani ozishdiginida. U akalar, bu safar mashinadan qochamiz ekan, menimcha. Chunki bizda juda ko'p narsamiz mashinaga tortib ketyapti-da. Malakala jentrada bosamizda gap yo'q. O'tiring chiqani, hop. Bratska bugun shu yerda sizni tuzatamiz o. Qo'yingchi. Endi ay kulich bor. Qaranglar, hisob kitob qilamiz. Kulich bor. Kulich mana shu qizillik qizar oqaradigani. Xo'p, bitta anona topsak. Yo, o'zi asli ko'p narsasi bor endi baribirda. Ana eshikka kam narsa chiqyapti-yu, to'g'rimi? Safga kerak, kalit kerak bo'ladi, 11 la kerak. Voy. Bu metna paydo bo'lib, sharaqa shapaloq bo'lar mumkin-da. Biz tepada chiqib yuraverdik-da hozir. Vay, bu jon ozgina kelmay turmaysizmi? Bir 2-3 qadam sal sekinroq yurganingizda hammasi joyida bo'ladi. Yana sizga analgin demidrolizni qilib uxlatib qo'ygan bo'lardim. Mayli, endi hozirimcha kechmas o'z aslida. Qani bu jon, uxlaysizmi? Sizda ana lechenangiz bor, uxlash kerak. Endi yana bitta o'qlaymizda anolarni otib tushirib olamiz. Bu bitta o'q manaviga kerak bo'ladi, ikkinchisi nariga tomonga kerak bo'ladi. Xo'p. Buni bir otib tushiraylik, atverga kerak bo'ladi. Atverga tushadi, atverga ana zinani tagidagi to'r bo'lsa kichkinagina narsaga kerak bo'ladi akalar. Sabr qilsak ko'ramiz. Qopqon qo'yibdi, qopqonga tushmasa keyin kapir qo'yatirgan tushgan bo'lsalar tomon bo'lasizlar. Yani shuning uchun atelabga tushamiz. Mana shu yerda ham nimadir bo'lishi mumkin edi. Ana qarqada nimadir bormikin? Bo'lishi-ku aniq, lekin nimaligini bilmayman. Xo'p. Qani?
Kozum kırıyorsun bak, kırıyor koz mene, laçın koz değil mi yine? Wo, çok ki narsa var ki mette. Akemle atar da koy günde ki, avtomat ki kayıt kilam, sıraz. Yolu ile ki maş maşinan tuğla payeli de. Maş işte, şambar maş şambar lik lik etip çöp adamı çakırar lakin. Akela lakin men tuğrızı uzman hıcalat uf gitim anda videonun ahırda uzun görüm. Men teşkil etirgenin namcı gül gəpirgen men doğru ama. Kamentlarga yozinglar bolalar. Siroz dangalga. Gapim yoqmay turgan bo'lsa aytinglar, brat, gapingiz ko'payib ketyapti. Jonga deydi, sal kamaroq gapiring deyishlar mumkin. Yo bo'lsa ko'proq gapiring degan bo'lsang, bundan ham ko'proq gapiraman. Menda so'z boyligi vashcha tiqilyapti. Salafan salafan qutularda turibdi. Ayam ana sandiq ham sop bo'lgan yarim gapirsam bo'lmaydi. Yo betdan nimaga chiqding sen? Biz aqa borishimiz kerak edi. Chunki biz ana avtomat top chiqib bo'lishimiz kerak edi. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Ana bu jana menga qora ko'z tikishi mumkin. Chalilik ham bo'laman da. Kampir meni yaxshi ko'radi, quvib kelaveradi-ku. Xullas shunaqa gaplar. Tezlab bo'l. Ana shu bugun mashinagacha ham kelaveradi-da bori. Mash rasmini o'zi yaxshi ko'radi. Mana undan nimali borini ko'rib ketaylik. Bo'l, bu yerda 11 bor ekan. 11 da olish uchun haliga boshida ko'rsatgan urug'ni to'kish kerak. Mana ham cho'tki narsa buni ham bilmaganlar uchun o'rgataman. Xo'p. Bilmaganlar uchun obyezatni aytib o'tkazib, kechakab ana shuni. Ana shu bu boru, buni yo'lga qo'yib qo'ysalar, u tetirgani muzlab qoladi, ishonasizlarmi shu gapga? Qatib qoladi, hozirlar ko'rsataman o'yin davomida. Bitta mendan u eksklyuziv, deydimi? Oybek Rayimber deb. Bitta o'q ber. O'q ber. Ag'ri bor ekan. Oginda o'qdi. Bu shunaqa ekanda. Voy, ey, qaltirib chiqasan nima shu yerda? Xo'p, endi mana atverkani olib turib, voy, yana qo'qyapman-da, valla bor, buni ham vaqti bo'ldi deb o'ylayapman-da. Yugur, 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 hoz bu chiqib qoladi. Chiq. Yo bir ekmatni ko'rganman do'stlar. Mana shu u qiz oq nuqta turibdi-ku. Anshaga tushganda kabir siras paydo bo'libdi, sharaqat urganda kela. 3 yil oldin. Ta'siri bo'lyapti, bo'lyapti deganlar uchun yo'q kela, ta'sir o'tib ketgan. Bu ana Play House Game degan xonani uyini kaliti. Uni ichida Bad Clock Game Master Key degan eng addishi hurmatdagi kalitlar chiqadi akalar. O'tkinda mash qo'l uzi barmoq uzi meni barmog'imni zakalar. Taruz yeb ushlamaganman buni. Qo'limni kesib olganman. Endi bunga anovi narsalar kerak. Haligini boy ko'rsatdim-ku. Ana shu. Mash yetdi erishkilar. Tashlab ketaveradimmi? Opa. Eslatib olinglar bolalar, qayerga tashlab ketdim. Atrosni eslatasizlar. Ha, mana. Bu yerdan to'xtang, to'xtang, mash o'l, endi qo'ring, bemalol sizni uxlataman hozir. Mashni shunaqa tashlab kelay endi. Mash arvalet bilan bo'lsa ham uxlatib o'raman sizni. Tezlar, tezlar. Qo'y, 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 tashlab yubordik. Qayt, sraz qayt. Bu kepa, voy. Voy, bu yerdan. Bujon, sal sekiroq yuraring. Ana avtomat to'lib o'qlangan, o'qlangan bu, o'qlangan ekan akalar. Qani bujon, tilang tilagingizni. Ana tilang, mana tilak. Qot, sultamat. Voq, shuni ham o'ldirilmadingmi? Bujon, voy bu. Bujon, ana bunisi. Eslatib o'rasizlar bolalar, avtomat mashinada turibdi. Eslatmaysizlar, sizlar bilmaysizlar, aytmaysizlar bolalar, sizlar aytmaysizlar sizlar. Shuning uchun ko'rga hassaray qilib turib, mashinaga ilib qo'yaman. Ye, ilnar deya oldin. Xo'p. Endi nima qilmoqchimiz? Do'stlar, video ozgina cho'zilishi mumkin. Sizlardan uzr so'rayman, menga muammo o'zi aslini olganda to'g'risini aytaman. Buni montaj qilishdi o'zi bir o'lim, maytni nima yozyapti? Lave bir bola bir bola.
Haqiqatan ham sizlarga yurakdan aytay do'stlar. Montaj qilish bor-u, vashcha qiyin bo'lib ketyapti. Birinchidan ancha jeri egallaydi, u muammo emas. Telefon qiynalib qizib achib ketyapti. İkincidən bunu jeylagani internet topgan ana Wi-Fi ilə yaxşılamayapti. Wi-Fi boru, men aynı men mana shu videonu jeylab turgan Wi-Fi qaraylar, tezgina aytamizlar. 10 GB, 5 GB, 50 GB, 200 GB, borani 500 GB gacha ishlaydi. Endi bu degani mana video boru, 3 GB'lik videoda. O'z biz qayga kelib qoldik, sizlarga gapiraman, boshim aylanib ketyapti lekin. O'yin gapni kengas o'tiraydi. Brekta zapchasta to'p ushani ishi bilan shug'ullanib turayman. Va arbaletda nima kerak bordi? Olgin. Nima qilish kerakligi esimga chiqib qoldi bo'ldi. Ha, rasmni yig'ib turaylikmi-kina? Ha, rasmni yig'amiz. Rasmni adashmasam hamma qismini yig'ib ol. Ha, to'xta, to'xta. Kalit, ya'ni kuluch. Kulishda qatrami? Keyin gazalni topish kerak. Mash qizlar, chik. Qas. Qurs etib qatr olsak, ana ancha narsa bo'ladi. Endi menga bitta switch kerak bo'lyapti. Eshigini yop. Bu, ana eshigini ham tushirib bitta gazalin kerak bo'lyapti. Gazalinni qayerdaligini ham taxmin qilyapman. Mash o'rgamchiga oldida-da. O'rgamchilik kalitini bolalar sizlarga qayta deb ko'rsatib ketdim-a? Mana klavriyamchilik kaliti bu aytib o'tib ketdim, qaytalig esimga chiqib qoldi endi yana. Shu yozib qo'yish kerak ekanda. Hali vasi ko'p narsalar ham turibdi, chiqib ketmaylar akalar. Boshqa kanalga o'tib ketmaylar. Ha, bu OC, buni ham olib turmaylik, ochamiz. Balkim bu yerdan chiqib qolishi mumkin gazalin. Hali sim bilan narsalarimiz ochilgan yo'qda, bir boshdan-da. Hammasi bir-biriga bog'liq. Mana mana shu yerda edi. Mana. Qani, oydingcha tog'a. Voy, jek kelar narsa chiqdi-ya. Oqtovaginda. Oqlanmagan ekan u. Biz ana qarg'ani ochdikmi? Voy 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 voy. Voy, qaramay qolganingni qaray, beparosata. Nechinchi kun ekan? 3-chi kun. Qoy, lekin birpasda 3 kun bo'lib ketdi. Video ham 40 minutlik bo'lib ketyapti degan umid. Umiddamasman lekin shunaq bo'lyapman akalar. Endi ermasdan ko'rasizlar, vashcha zo'r video men uchun. Shu o'lganingdan keyinchi bitta narsa juda yomon ko'raman. Mana bor, eshiklar hammasi yopilib ketadi-da, boru. Sen qayerga kirib chiqib nima ishlar qilganing esingdan chiqib ketadi. Yo'q. Ana kalashnikni ber bizga. Vay vay vay. Vay. Vay lanat, qo'rqitdingiz bu. Serozaklar gapdan gelmay etdan umuman o'ylamadim. To'g'risin aytdim sizlarga. Sizlarga slenderingni ko'rsataman-da, va'da berdimmi? Va'dani ustidan chiqish kerak. Aytma, aytgan so'zingdan qaytma degan ekan bittasi. Tushunchqani aytmagan yigit. Siz rosa kiringdasiz. Yo, boshqa yerda yo. Ha, bu ashita yana bir 20 min sayrib tursangiz. Ha, kelang, quvang. Quing, quing. Ha, mana kalit. Karel dedi yo, Fezota. Hop, qo'rchog'ini ongda, siz silindrinani xonasiga marsh. Voy voy, bu urmang, urmang bu jon bu. Bu. Aslaga silindrinani ko'rsataman. Ana shu silindrinani yo'q qilib yuborsak, xo'p, o'shani ruhi taskin topadi endi o'yinda ma'nosida. Endi do'stlar, bu musulmon o'yiniga to'g'ri kelmaydi degan bir ehtiyosi yozdi, lekin to'g'risi do'stlar, bilmadim endi bu o'yin hisobida ko'raman, men unaqa ang narsalarga uncha tushunolmayman. Shuning uchun negativ yozmaylar demoqchiman. Sizlarga silindrani ko'rsataman, keyin mana xonani ochamiz akalar. Ochishda ham sizlarga qanaqa yo'lni ko'rsataman. Qani silindrani opa? Ye. Chiqmadi mana.
Müzikası başka çarabı bundan çünkü. Afan. Hey. Sizi kızlarınızı kısap gömeğinde. Bir nayı da kız sizi. Az yine kızlarınızı kısap gömeğinde. Bak güçta. Lahım lahım. Bu canım. Lahım. Kılatta da. Vay. Vay. Mamem bu yok şüphet hadi ya. Yeniden bir şey kelle top çıkarmış. Sekin tuş. Uy. İştilmesin. İştilmesin. Ha bu aşağıda oynayıp durun da siz. Uşak. Yani şu an ekip bit yaptı ya. Biz de şu an ekip ayı diyor. Şu okulatıp isen bunlar diyor. Şu ok dikkatten topçu isimden çıkıp aldı da. Ok garajda bari adışmasa ben bitti ilk de. İlk de. Bu bu. Bu can. Onu az bu çıkardı. See you. Vabı. Ha, bakara varın da sizde. Sizge zor narsa berem hozir. Mana shu tappancha o'ynab turing, 2 minut men ishimni qilib kelay. Yo, ochib bo'singlar. Ha, o'g'il. Vay lanata. Keting. Arqa olingizga qaramay yuguringchi. Ana endi biz yuguramiz. Tezlar, tezlar, tezlar. Bu ham ko'rdi jo'ta. Voy, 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 voy. Tezligimdan aynan ay. Anova bu chiqib bosadi, deyapman-da akalar. 19 8 7 6 5 4 3 2 1. Voy, qayerga chiqdim? Akala mana shu yerda ehtiyot bo'lish kerak, tezroq harakat qilish kerak va shaxtam-shaxtam qani mos kerak, tezroq bo'l-bo'l-bo'l. O'rgamchak kelib qoladi hozir. Och men buni ochdi. Akala switcha. Yugur bo'l, erkak. Bu bordi yuraveraman. Mana shu switcha mashinani eng kerakli narsasi yana mana shu bor. Yetkinligimdan aynan voy. Aylanmay. Mayda chiqish yo'q. Bizde yollar ko'p. Professional minde professionallarga yaqinlashib olamiz dedi. Hazlashyapman. O'zini maqtab-maqtab, hazil-hazil qizilik qilib yuraman dekin. O'qni o'zini ko'tarib chiqib avtomatga solish iloji yo'qda. Afsuski. Voycha, kim yaptı bunu? Yana bitta gaz kuysak, mashina ishlaydi, faqat eshiklarni ochish kerak. Keyin o'q bormi? Bor ekan. Hozir buni uxlatamiz. Ha, o'l qurimsoq shu o'yinni zo'ragan san chol bilan bilib tursang o'lasanmi deganlar uchun akalar bu o'yinda cholning o'zi yo'q. Mana shu arbaletni olgin, o'qini. O bu. Qani edingiz? Mana shu yerdan emasmisiz? Ha, kengda sizga arbalet ham yarashaveradi. Qolganligi shotlab bo'ladi-yu. Uxlang. Mana shu tikka xolisda uxlang kerak bo'lsa siz. O'lingan tushib chiqamiz endi akalar atelabga. Xo'p, bizda nima qilishimiz kerak endi biz? Ha, bo'ldi, shuni buni olib, buni Mahmedga qo'yib, sizlar yana bitta narsa o'rgatasizlar. Mana shu obvizatelni mana shu yerga kirganlaringda xona ochilar. Buni ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Buni ochishcha mana shu shuruplar shupoq-shupoq etib chiqarib tashlanglar. Xo'p, mana shu narsani ol, sefkaga olish uchun mana bu o'chirish kerak. Buni o'chirish uchun ombirni olish kerak. Ombirni olish uchun bizda ana urug' bor. Urug'ni qarg'ayib berib turib, donni yemishdi. Kalit ombirni olib kelib turib, elektrni uzish kerak. O'shandagina o'char ekanlar. Qani, bunaqangi professionallar yo'qmi? Nima dedim? O'zi men nima dedim? Qarg'ani mana donani oldim. Aytib qo'yay, mana shu videoni oxirigacha oq qizmay, tomizmay, sasiyatmay ko'rgan odamlar bemalol Grenni birda libbo narsani qochib ketadi. Men gapimga konkretni javob beraman. Mana shu avtomat ham kerak edi bizga. Chunki hamma narsani o'rayib ketyapman-da men. Mana shu qarg'ani lekin otib tashlasam ham bo'lardi, esda yo'qda lekin. Keyin shu qarg'ani yomon gap gapirmay, xafa qilib qo'ymay deyapman-da.
Yaxşı. Biz nələrdən düşsəgən bulurlar diyor. Yeşikdə məyətdən bir təsini qatsam, mənə məyətdən bir təsini kesib qoyasılar. İndi mənə umumi üyüdə tokyo bu. Bunun həm yox işlən çıxardı. Bu da yeşikdə yenə bir tə ilk oyam yaşlı yandı. İndi bu səhəlləgə üçə mən kurs etkən boyaya nərsəni yəm. Kissək, mən sevki, açıla sevki edicdən ədəşməsəm gəzəliyində niyət qılıyab bən indi. O da haqlısı gəzəliyində çıxıb olsa. Çöt kiş bulardı. Mənə yeşikdə fəqat grenli bu kırıb çıxalardı, bizgə duxumuz yetmir üngə. Pravamız yox. Hani berçi. Ey, taqqılamay vəl. Oy, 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 bu yan. Bu sevkiyi de yaptırıp bu diye geçiyoruz. Düşçe. Yani onu acı sevki alıttı. Ha bu oldu meyli. Çünkü bu neyim kereli ne kadar hususiyetleri vardı dostlar. Meşet tutamız az gün uzak bu sevim. Gazını basın içi bırak. Bu olayın tızlaşın. Video çözülüp gidiyordu, lakin uzun asla dostlar ahir geçe görüyorlar, lakin abi zaten çok ki video. Mini nazarımda. Ahu. Ana bu yine çıkmaması bu oldu da, bak o tutup durup. Kurgan halette, yine bunu eğlendiriş gereydi. Ha. Dostlar maşını maşaka koyar da bilmeyil. Bilmese gen bize şu pet geçe ul yürgen eken bize dijim bu gela. Bu kirax nasıl mastı? Aa yaxşı ya bu onu kuzu ravşana. Sekin. Bitirletmesin sekin bas ol bırak. Tarus. Sekin ol. İstəlik üçün əkələ. Ha, çıxıb getirin bu. Sizə bittə işiniz qalmadı. Yoxalıb getin, ha. Qoyub durub. Sizlə hərəkət qılamız, bolla. Sizlə, sizlə, bol. Nəmə ekən bu? Ooo, əkələ, patkılokkəy. Voy, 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 voy. Tizlə, tizlə, tizlə. Bu vəssiz gələn digən əkələ. Yəndə bizdə hazır, nə xüsab kitablarqə qərəkəndə məşə işindən qaçıb getiş. Hop, mamaraq məsul. Biz yəni maşınaya hərəkət qoyduq. Maşınanı qaçamız deyəndə. Yəndə bu patkılıq ki, maşınanı qaç üçün nəməyə qılış gəri. Məşə dərvazanı qaç üçün gəri buladı. Dərvazanı qaçasən də bunu ndaqsən. Ana. Hop, bunu alı da iş qalmadı. Yes, əkələ, bittə qəzəlin gücək boldu. Maşınanı otatıb görsək, otamid də. Vay! Lanati, qachon keldi? Hozir yo'q diyu. 2 sekund oldin ham yo'qdi, do'stlar. 2 sekund oldin yo'qdi, serios. Mayli endi nima qilardik? O'zi nima qoldi bizda? Eshikni ochgin sen. Bu avtomat mıdır bu? Menga hisob berish bo'yicha kelar video vaqti 36 minut 40 minutlik bo'lib ketyaptikan. Yo, esma chiqib qoldi nimalar qilish kerakligi, to'g'risi. Ancha o'ynamagan uchun qo'lim chiqib ketibdi-da. O'zi nima qoladi? Ha, haligi ana play house da to'ldirish kerak edi, do'stlar. Ancha ishni qilib qo'yish kerak edi, lekin. O'q yo'q. Loy. Bu xonada nima qoldi biz qilmagan, ko'rmagan? Bo'ldi buni. Anova lekin u uydan master key chiqadi. Ana bilaman master key chiqardi, master keyda u safega o'xshab kalit ochiladigan yer yo'q u. Nima foydasi bor? Bu mashhad emasmi? Bu mashhad emasmi? O'z akalar shunaqangi bo'ladi, ishonaveringlar. Boshda qo'rqmaysizlar. Oxirida haligi qocha-qocha deb ozgina narsa qolib turib, anaqangi bo'lganda yomon ham qo'rqasizlar, bolalar.
Çıxıb olmazmı, gedib olmazmı gündə. İndi hələ gündəsiniz, qanı. Qanı hələ ötəyə turub təşəb ketdik. Ötməgənmi deyikən? Hə, bax deyikən, ötməyə qapdı da. Şancakla şaşılmayın, ötkəndən kiyin təşəylə. Masterəkə çıxadı, qayıp qızıl gəlir. Etdim əsləgə. Daha olmanı mən daha. İndi bu master key-də dostlar qayqa işləç mümkün, disildi işləni mümkün. Bu master key-də faqat eşikə işləç mümkün də. Tayyar maşına jentra turgəndə. Anonda qaçamız mən indi piyədə şıqqıldı. Kod manşetdən çıxıb qalacağım mümkün də. Qoyul qomadım, lakin gəzəlin yox o. Bu can çıkmaya durduğun 2 milyon sabır... az gene sabır tutursanız bulmaz mıydı? Yaşınamıza gelin. Bu kit orin bu, beyim olar. Bu şikafta arkası dostlar. Şikaf bulma gende suru varsa maçtan çıkıp gitse bulardı. Bunun arkasından sekin yürü oran olsun, pişkin böyle. Dakansa 5 kom degan videom chiqqan, kim ko'rgan meni? Voy bu, namuncha sekinsiz. O, eshik ochiq ekan. Endi bu eshik ochiq bo'lgan bilan nima foydasi bor-a? Voy, voy, bu, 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 bu. Bo'ldi, lati, lati. E, bunisiga ham nimasiga? Ha, masterga oxirida ishlaydi. Voy, voy. Voy. Uuuuh, hala latta gapirmay ol. Ko'p gapirib yuboraman akalaman. Palakat mana shunaqa bo'larki. Va kalitni ishlatib ishlatib qayta to'g'radik. Bari ekan. O'zi 4-chi va 5-chi kunimizda adashmasam. Hisob kitob qolaydi men. Hop. Bizga kod kerak bo'ladi. Kod manetda bitta yerni bilaman men. Agar bo'lsa, shu yerda bo'lmasam bilmayman. Do'stlar, kod manetda bo'lardi. Yo'q, Nargisdanmi? Plus bitta bo'lmasa bilmayman. Vay. Qaydan topaman endi kodni? Bu kod ashi eshikda qochish uchun kerak bo'ladigan narsa edi. Va. Voy. Bu. Bu can ölünge, ölmeseyiz mi ölümün de? Ha, ana. Yaxşı. Kapkanı kurmadık mı? Nahat ki. Bizge esasen kod gerek dostlar. Başkanlar seni koyup duruyorduk. Kod bulmasa, kod bulardı diyor. Ulas kalam. Çünkü ana kodge manşet gerek bular. Kareylerde. Manet açıldı. Bette açtığımız için master key bor. Patkulak ki işini kıbı oldu benim için açtık mı ya onu tek kemiz olmadı ismini çıkıp aldı. Kekkede. Ha ben etki patkulak ki bana. Neyse ana balgada bitti ursak açılar ki bir kere kod gerek bular mı da? Ana bunda balgada kekke taşı var olarak tipe kapattı mı da? Zara yok alıp kaçıp gitsek şu uydan. Bola qayerda edi? Ha, lanat bundan kechlatdik-ku pastda. Yugur, ha, yugur.
Akala o'zi o'yinning oxiri o'layotirgani bilan mash bechara bolam qo'rqqanda mash chekkalari qizarib ketadi-da. Bilasizlarmi, qip qizil mana. Ekran. Sizlar uchun ekran. Chekkalari qip qizil bo'lib. Tezlik yenilatdi. Mana. Kod avtomat metta qo'yib ketganmi? Ha, do'stlar, kod bir xil payt mana shu yerda ham bo'lib qoladi-da. Mana mana shu yerda shunday turgan bo'lsa ham mumkin. Ba'zi bir payt kod topolmasang, kod deb yoziladi, kichkina sariq qog'ozda bo'ladi. Shu ikkita jeni bilardim, qolgan esimdan chiqib qoldi-da. Hozir qolgan yerda bo'larmidi? Bu mashinada. Uyey. Qo'rqib ketyapman. Shunaqa qo'rqib qorasan, o'zi kuning qolmagandan keyin. Qochay qochay deb o'lishingdan qo'rqasan, hamma qo'rqadi. İki marta ur. Buyog'ini ham ur. Eshikda master key ol. Akala mana, sizlar uchun ekskursiya akala, pera surdik mana. Teshikdan emas, eshikdan qochdik akala, mana silindrinani bu ruhi. Mana taskin topdi. Qaranglar qanaqangiz zo'r narsa. Akala sizlar bilan matritsasi bo'ldi, e'tibor bo'lganingizga kattakon rahmat do'stlar. Sizlar bilan yana matritsasi bo'ldik. Nima deyishni bilmayapman mana. Xo'p, Granny 1 o'yinida ham mana eksklyuziv bo'ldi. Ya'ni final bo'ldi mana. Granny 1 da o'yinni ham tugatdik, Granny 3 da tugatdik. Biz teskarimizda endi Granny 2 ni ham tugatamiz. O'zi aslida Dakansa Peskomda tugatdik, bu safar yana o'ynab tugatamiz. Lekin bu videolar chiqarishdan to'xtamaydi. Final bo'lib chiqib ketaveradi akala. Sizlar bilan matritsasi bo'ldi. E'tibor bergan uchun kattakon rahmat do'stlar. Kanalga albatta obuna bo'ling va Nizo Gamer kanaliga obuna bo'linglar do'stlar. Chunki previewlar shunaqa.